Asli mutaxassisligi biolog bo'lgan Abzal Qo'shayev tabiatning flora va fauna dunyosiga qiziqishi sabab bundan 20 yil avval chekka cho'l hududidan yer olib sahro bag'rida katta bog' yaratishga kirishgan edi. Har yili 2000, 3000, 4000 tadan ko'chat yetishtirib, keyingi 10 yil ichida har yili 10000, 20000 tadan ko'chat yetishtirib, ko'chat sonimiz 1 million taga yetgandan keyin o'zi beixtiyor turizm maskaniga aylanib qoldi. Ha, hozir bu yerda bo'lgan kishi o'zini o'rmonda yurgandek his qilishi aniq. Hattoki ilgari bu yer shunchaki qumdan iborat cho'l bo'lganiga ham ishonmaydi kishi. Tabiatga bo'lgan muhabbat, tinimsiz mehnat mashaqqati samarasini viqor bilan bo'y cho'zib turgan daraxtlar ko'rsatib turibdi. Hududda daraxtlarning 40 dan ortiq turlaridan tashqari 10 dan ortiq turdagi dorivorlari ham parvarishlangan. Goji bor, tapinampur bor, rozmarin bor, lavanda bor, namatak bor. Sinov tariqasida ko'paytiryapmiz shuni. Abzal Qo'shayev endi ko'chatchilik bilan ham shug'ullanyapti. Har yili yashil makon mavsumida 500 mingdan ortiq mevali va manzarali ko'chatlarni yetkazib beradi. Agrotexnika ishlari ishchi kuchi qo'l mehnati bilan bo'ladi. Hammasi sug'orish ishlari, buni suvimiz bor, xudoga shukr. Diskvajinimiz bor. Tashqaridan ham keladi, oqava suvdan ham keladi suv. Hech qanday manfaatlarsiz shunchaki tabiatga bo'lgan qiziqishini katta imkoniyatga aylantirgan qahramonimiz vaqt o'tib ekoturizm maskanining yaratuvchisiga ham aylandi. Endi davlat ko'magida bu yerga sayyohlarni jalb qilish uchun zarur sharoitlar tayyorlanmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.